siz bilen maslahatlaşken gaplarımızı... Oğluz gelken de mi sada çıkmadı? Kanaka maslahat. Kanaka maslahat bulardı. Kilin hakkında da. Ayı. Hı? Ne mi ayı? Ha değil mi? Okuşunu bitirsen. Ne mi kutu yapsan? Ayı şaşmayalım. Avval okuşu bitirip olayım. Keyin işki joylaşıp olayım. Ondan keyin bir maslahatlaşarız. İş hakkında sen umuman oylamaya koyarsan, hop mu? Bunu bana deden oylaydı. Hoppa. Oldular da senge iş dayarlap koyuptu. Boptu mu? Ey kere. Bunun nemesi ama? Hanım yıkırasın, işi organasın. Hem indeki butum korkana senge bu kalırdı ki. Hoppa doğru. Dede koklamayayım ben. Ben uzunmu sohkan boyu çişlemekçim. Banki şikirmekçim. Vay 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 vay. Bunun gel bizi karayın. Ey. Kim sen falancı boyu oğlu? Ha, katar katar fabrikalarının direktörünün oğlu. Bir kemiğinde papı kurtarıp bankma bank yürüyüşün kalıdı. Ve kala, sen bunların bu isin cahide mi? Ha? Bilsen mi? Sen benim yalgız oğlum sen yalgız. Gururum sen sen beni. Şunge karayıp iş kıyın, şun değil mi? Bapte. Geç avukatım beni kutumlarım. Geç gel hemen. Sen böyle irtilabdan dediğinin keyfiyatını buzuşun şart mı da? Ya oya yana nima kıldım? Ben nima kıldım oya? Yana nima kıldım demeyken tohta. Oy, kılgınlık koyup yana men nima kıldım deysen. Oya yokmasa menden soramazlık yere gidi. Barbar hemen siz etken deyip oladık o. Deden ikkalamız nima kılsak sen için kıl yapız. Seni üç günden beri kongluyunu olamız deyip canımız felek. Bileme oya bileme. Ne maksiyeler ama ben çünkü klasiler, kuz karacığıyla de asrisiler. Minden başka şangeniyle yok. Bilerken sen, uzini hem beni hem kıynama gitti bana. Ya kongliğinde bir orta yoktur geneyim olsa, ait, yarıl. O şanakiye barıp koyu kule. Ata anası konmasa kondur ama, hareketli mi kule? Ayı, kimle haklı siz o şan aldıge bara verin. Ben razı mı? Ha yaşadıgın sen ne menge fark koyduysan canım bana? Ayca, ben sizge şanaman. Siz menge her daim en yakısını ilingensiz, en yakısını topgensiz. Ben uzunmu hanımda bulamam. Ah, Kudayım ha. Alo? Bunca telefonunu kotarışın kıya? Ha, eşitmem mi? Bir saatten beri telefon kılama. Hayttım koy eşitmem mandım. Hula samalam kurşum kere. Kaçam. Hazır. Hazır bantma. Keşke keli. Kança da sen bir ama. Hmm, baptı. Böldü yarım saat tuşattı bulama. Vay telefonunu kurtar, kurtar. Kayırda yürüp de bu balaya. Ey Kudayım ey. Vay. Assalamu alaikum. Dadası yaş geliyiz mi? Rahmet. Ha ha. Ha uklamadın mı? Yok sizi kutuyatken adam. Keç kol genizge havatır oldum. Kankollamdan kuğu gelpeşke doğru kep kaldı. Ha şuna kadar. Umutcan kan? Konası da okula yatıyordu. Ha, ungeçi yengeligim var mı? Ha, dadası şaşmayın. Halbuki bugün cüdeyim çerçegem ben. Beni biz o takımıyorlar. Nama gepiyle bulsa yırtalım gepreşemez. Degen idi. Şuna kadar degen? Ha? Meyle, ondaki aç şuraya karaca adamla gel. Hap, hap, hap. Lekin okaldanmıyım ben. Ha. Karnım tok. Fakat aç çıkın karaca bu sebep oldu. Çünkü sen haline gelir boşum varıp durup. Hap, hap, hap.
Onası. Bugün yaş gün. Şıkılı boğuşasın da. Oğuşaydı dedesi, Huda haklısı hamması yaşı bulan. Eğer de bugün tenderde galip çıksam. Bir yakıge merre bizdeki buladı. Huda haklısı. Respublika hudududa işlep çıkarışı parçası meniki buladı. İşlep çıkarışı bu işi baksız otam, parçası da biz birinci bulamız. Huda haklısı. Koresam gala. Huda haklısı dedesi, oğuşaydı. Ha, yanda arkayızda şünce adamlar turuptu dedesi. Pulunu agenden keyin yoningizni oladi da o'xshatishadi da. Tushundingizmi dadasi? Uni ustiga meni ko'nglim sezib turibdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men qara. Umijon chaqirman, ishim bor edi. Haligi dadasi Umijonni domlasi chaqirgan ekan. Shunga ertalab ertaroq turib ketdi. Qayta imtihon topshirasan degan ekanmish. Kim ekan? Bilmasam. Kimligini surishtirgin. Xo'p. Domla bilan o'zim gaplashaman. Undan keyin qaytadan imtihon topshirasan deb bolani qiynamasin, tushundingmi? Ha, to'ppa to'g'ri. Xo'p. Olib kela qo. Mana, keyin sizga aytgan gapimga nima deysiz? Ha. Qosimjon yaxshi odam. Og'ir bosib o'zini bosib olgan. Oilasi ham bamani, menga ma'qul. Endichi, bu yo'q senga bog'liq. Yaxshida so'ra surishtir. Agar biz oilamizga to'g'ri kelsa, yoningga sheriyog'ingni borib kellaring. Bo'pti. Bo'pti. Bugun shu ish bilan shug'ullanaman, dadasi. Siz xavotirlanmang, yaxshi borib keling. Shunaqa degan Mastura? Ha. Ha, yaxshi. Yaxshi. Bo'pti, o'rtaq, hammasi hal bo'lsin. Keyin boshoyoq sarpa menda. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yotdingmi? Rahmat. Kecha qayerda eding? Ha, shu do'stlarim bilan. Qayerda? Aytyapman-u, do'stlarim bilan tog'ga chiqqandik. Aylanib keldik. Qachon tugaydi o'sha do'stlaring bilan hali u yoqqa, hali bu yoqqa borib kelishlaring? Kimdan so'rading? Menga qara. Biz kimmiz? Oy, yosh bola emasman-ku. Xo'p. Katta bo'lib qoldingiz o'zingiz. Yosh bola emassiz. Lekin biz kimmiz? Xohlasang kimisan? Xohlasang xohlagan joyingga ketasan. Bir og'iz ogohlantirmaysan. Ota-onam xavotir oladi ham demaysan. Uch kunlab ham kelmaysan xohlasang. Oyjon, oyjon, bilasiz, bu yil institutni bitiryapmiz. Shundan keyin hali bir oyda bir ko'rishamizmi, yo'qmi? Shunga endi o'zingiz tushunasiz-ku. Xo'p, xo'p, mayli. Lekin dadang bilsa, nima qilishini bilasanmi? Ha? Seni ham, meni ham. Qilgan ishlaringni 10 tasidan bittasini aytyapman dadangga. Dadang bilan biz sen uchun yashayapmiz, bolam. Nima qilsak ham sen uchun harakat qilyapmiz. Shuncha uy-joylar,
boshqasi. Bitta uy bitta 10 yildan gada talab olgan o'g'limizsa. Oyjonim, o'zi mehribon oyjon. Endi siz yaxshi ko'raman, bilasiz. Biz ham yaxshi ko'ramiz. Oyjon. Shu gaplarni qo'ying. Biror nima tayyorlab bering, qornim juda ham och. Qorni ochib ketsa, oyjoningiz kerak bo'lib qoladi. Oyjon, unaqa demang. Senga bitta yangiligim bor. Tinchlikmi? Choyga chiqib, oshxonada gaplashamiz. Oling dadajon, oshxonaga. Rahmat, rahmat, rahmat. Ay, ko'zlaringiz qizarib ketibdi. Qonbosimiz oshgan shekilli. Hozir mana ko'k choy beraman, iching. Joyiga tushadi. Olib qol. Onasi. Xudoga shukr, qonbosim joyida. 8 soatlik operatsiyadan chiqdim. Shunga ozgina ko'zim toliqqan bo'lishi mumkin. O'zi bo'ladi, men operatsiya qilishdi. Og'ir bemor ekanmi? Yo. Avtohalokat. Mashinani ahvoliga qarab bo'lmaydi, majalanib ketgan. Bola ham ko'p joylardan shishani siniqlari chiqdi. Voy. Qattiq ezilgan. Tag'inam umri bor ekan. Bir o'limdan qaytdi onasi. Xudo asrasin, ey dadasi. Qizing qayerda? Hozir ovqatini yeb, darslari ko'p ekan. Xonasiga kirib ketdi. Chaqiraymi dadasi? Yo'q, indama. O'qisin, o'qisin. O'qisin, o'qisin, to'r. Salatlardan qo'shib. Osh boplabsan onasi? O'zingiz yaxshi ko'raydigan yumshoqqina qilib qildim. Rahmat. Dadajonisi. Choy beraymi? Bo'ldi. Shu uyimizga sovchilar kelgandi. Onasi, men qarshiman. Boshqa kelib ovora bo'lishmasin. O'zing javobini berib ularni. Yo, bu hakimdan emas dadasi. Haligi narigi mahallada Islomboy degan odam bor edi-yu. Shuni oilasidan. Ayoli qo'shimiz Dildoraxonni oldiga kelib ketar ekan. Shunda qizingizni ko'rib yoqtirib qopti. Shunga bugun sovchilikka kelishdi. O'ylab ko'ringlar. Borib so'rab surishtiringlar. Deb ketdi. Yana kelaman. Xotinini bilmadim-u, lekin eri Ismoil yaxshi odam. Ana. Ancha odamgarchiligi bor. Ha. Lekin ayoli ham yaxshi ayolga o'xshatdi dadasi. Gaplari ma'nili, bamani. O'g'lini bir ikki ko'rganman. Lekin endi bunday yaqin gaplashib ko'rmaganingdan keyin yaxshi bilmaydi odam. Ha, so'raymiz, surishtiramiz dadasi. Bir o'ylab ko'raylik. Ertaga Dildoraxonni oldiga chiqib surishtirib ko'raman. Bu ishlarni boplaysan. Bilasiz-ku, qanaqa oilasi, qanaqa o'g'li, kim, tag-tugini surishtirib kelaman. Siz rozi bo'lsangiz bo'ldi dadajonim. Bo'ldi. Taqdir bo'lsa, qizimizni baxti kulardi de dadasi. Ha, onasi qizining baxti ochilmayotdimi? Yo'q, unaqa ma'noda aytmayapman. Endi bitta narsada, keyin haligi oila ham yaxshi oila, baquvvat oila dadasi. Bularga jo'y qizini beraman deganlar ko'p ekan. Ha, o'zi eshigimizdan kirib kelyapti. Dadasi. Boyligi o'z yo'ligi. Eng asosiysi inson bo'lishsin. Qizimiz yaxshi joyga borib, tinib, tinchib, baxtli bo'lib ketsa, bizga shu kerak. Endi shunaqa deysiz-u, endi yaxshi joy bo'lsa, yana ham yaxshida qizimiz maza qilib yashaydi, dadajonisi. Xo'p, deng. Bo'pti, so'rab surishtirgan. Xo'p. Keyin ba maslahat,
onu hal qilamiz. Albatta, shuning uchun sizga aytyapman dada dadajonisi. So'rab. Aro men senimni ham aytgan birga borlaring, qo'ymi? U ham jo'ga gapga chechanda. Xo'p, biladi. Aning. Nazokat. Aning. Endi bo'lmasa bunday gap. Qizingni bir fikrini oval. Qani qizing nima deydi? Balki o'sha yigitni tanir, bir gaplashgandir. O'sha qizing nima desa, shu bo'ladi. Maylimi? Xo'p, dadajonisi. Siz nima desangiz, shu bo'ladi, dadajonisi. Ani. Uzoy, qizimiz baxtli bo'lsin, to'ylar qilaylik. Xudo xolisa chiroyli nevaralarni ko'rib, to'y tomoshala qilaylik. Dadajonisi aytganingizsin. Joydami? Tushunmadim. Nima, ko'chani sotib olganmisiz? Yo'lda chekaroqdan yursangiz bo'lmaydimi? Yo'llar o'rtasidan yurmasdan sal chekaroqdan yuring o'zingiz. Ko'rmayapsizmi chekkada turganimni? Ahmoq. Ya bora. Ispas. Ispas anqol. Ey, aqlli bo'lsang, o'zing yo'lni chekkasida yurgin. Shallaqlik qiladi yo'llar o'rtasiga chiqib olib. Shunaqa xotin uchrasa bormi? Ha, oyi, hali kelgani yo'q. Qora ko'ynaydi deysizmi? Oyi, sizga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Yaxshi qiz, ismingiz Malikami? Nima edi? Shu yerda Malika degan bir qiz bilan uchrashishim kerak edi. Ismingiz nima? Umid. Menimcha oyim tanlagan qizsiz bo'lsangiz kerak. Hali o'sha yigit menman deng? Bu yerda mendan boshqa hech kim yo'q. Demak men. Yaxshi. Umid. Unda meni yaxshilab eshiting. Meni hali turmushga chiqish niyatim yo'q. Qolaversa sizga o'xshagan ahmoqlarga hech ham rozilik bermayman. Bu yerga oyim aytganliklari uchun keldim. Nima, sizga yoqmadimmi? Yo'q. Yoqmadingiz. Siz esa menga yoqdingiz. Yaxshi qoling. Qiz yoqdimi? Bo'ladi. Bo'ladimi, yoqdimi? Yoqdi, oyi, yoqdi. Xayriyat-e, xayriyat-e. Meni o'g'limga o'zi ancha-muncha qizlar yoqmasdi. Yoqqaniga xursandman. Shu oyi iloji bo'lsa, telefon raqamini olib bering. Bo'pti. O'zingiz ololmadingizmi? Ha, endi. Hoziroq dugonangga qo'ng'iroq qilib, raqamini so'rayman. Xo'pmi? Keyin ertagayoq o'zim borib patoq to'yini belgilatib kelaman. Maylimi? Rozimisan bola? Meni qarshiligim yo'q. O'zim o'rgilib ketay sendan, ha? Darro dadangga qo'ng'iroq qilib aytay bola. Xo'p. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshimisiz? Suyunchisini kattasini cho'zing. Nima? Haydovchini jo'natib yuborsiz, bozorga borib kelsam degan edim. Kelinni sarpolarini olib, ertaga borib tashab kelay. To'y kunini belgilaylik. A? Bo'pti. Xo'p, xo'p. Voy, Xudoga shukr.
çeç bo'lganda kim ekan? Alo. Salom Malika. Yaxshimisiz? Uzr, tanimadim. Mana endi yaqindan tanishamiz-da. Boya xiyobonda gaplasha olmadik. Ketib qolgandingiz. Raqamimni qayerdan oldingiz? Nega telefon qilyapsiz? Oldim-da. Buncha ko'p savol bermasangiz, ozgina vaqt ajrating. Meni eshiting. Agar shunda ham gapimiz to'g'ri kelmasa, boshqa sizni bezovta qilmayman. Xo'p, gapiring. Xiyobondan nima ketib qoldingiz? Chunki yoqmadingiz. Yo'g'e. Alo. Oradan bir hafta o'tdi, yaxshi qiz. Muddat tugadi. O'ylab ko'rgan bo'lsangiz, javobingizni aytarsiz-a? Javobim o'sha. Menga umuman yoqmadingiz. Aka, to'xtating, shu yerda tushib qolaman. Nega endi? Nimadan uyalasan? Yo'q, baribir mahalladagilarning oldida biroz uyatli-da. Jinursin, u odobdan emas, bu odobdan emas. Nima, butun hayotimiz odobsizlik ekan-da? Bo'lajak xotinimmi, bo'lajak turmush o'rtog'imni uyga olib kelib qo'yishga haqqim yo'qmi? Nimadan uyalamiz? Azgina insof ham kerak-da. Mayli, to'ydan keyin o'zingiz olib kelib, o'zingiz olib ketasiz. Malika. Ke dam olish kunlari, yo'q bu yoqqa chiqaylik. Qayerga? Misol uchun uzoqroqqa. Tog'ga chiqaylik, toza havo almashtirib kelardik. Qiziqmisiz? Uydagilar ruxsat berishmaydi uzoq joyga. Yo'q, uydagilaringga men bilan chiqayotganingni aytishing shart emas. Shunchaki dugonalarim bilan aylangani chiqyapmiz desang bo'ldi. Yo'q. Ularga hech ham yolg'on gapirmaganman. Umid aka. Malika, tushungin? Shahar shovqini, ishlar, yugur-yugurlik shunaqa charchadim. Ikkalamiz yolg'iz havo almashtirib kelardik. Yo'qdimi? Yo'q nima, menga ishonmaysan? Yo'q, ishonaman. Mayli. Uydagilardan ruxsat so'rab ko'raman. Ha, yaxshi, bu boshqa gap. Bo'ldi, unda qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Mayli, yaxshi bo'l. Mayli, yaxshi etib.
Alo. Assalomu alaykum, Umid aka. Ha, uydagilar ruxsat berishdi. Dadam ham, oyim ham rozilar. Ularga dugonalarim bilan birga aylangani ketyapmiz deb aytdim. Faqat kunini so'rashyapti. Qachon deb aytay? Ah, ertaga. Mhm. Xo'p. Xo'p, mayli. Xo'p, ko'rishguncha. Qaysi ko'ylakni kiysam ekan? Mana bunisi yaxshiroq bo'lsa kerak. Malika. Voyjon. Nimalar qilyapsan? Kiyimlarimni taxlayapman. Haligi dadang rozi bo'lmadilar. To'y bo'ladigan qizni toqqa borishga nima bor deb urushdilar. Yo'q, bormaysan jon bolam. Oyjon, dugonalarimga axir aytib qo'yganman. Ularga nima deyman? Dadangning gapida jon bordi. Ertendan to'ying bo'ladi. Tog'da yurasanmi? Bo'lmaydi. Men dadangga hech narsa deya olmadim, qizim. Dadangning jahli yomon, bilasan. Oyjon, jon, oyjon, yana bir marta so'rab ko'ring. So'ramayman, Malika, so'ramayman. Ertendan to'y bo'ladigan qiz, tog'da nima bor deb urushdilar. Xudo xolasi to'yingdan keyin kiyov bilan toqqa borasanmi, boqqa borasanmi, yuraverasan. Xo'pmi? Narsalaringni yig'ishtir, bo'l. Hech qanaqa toq boqqa bormaysan. Tamom. Vassalom. Bo'l, bo'l, yig'ishtir. Uf. Dadangni bilasan. Bir so'zli odam yo'q deb turib oldi. Tushundingmi? Bo'la qol. Xo'p. O'zi shundoq ham Umid akam bilan bormoqchi edim. Endi ularga nima deyman? Dadasi qudalaringiz to'yni bahorga degan edi. Endi to'yni tezlashtiramiz deyapti. Hayronman. Kuyovingiz qo'ymayotgan ekan. Kuyov to'yni tezlashtiramiz deyotgan ekan. Qara. Bir hisobda to'yni tezroq bo'lgani ham yaxshi. Voy. Nega degin? Ha. Bu gap so'zdan uzoqroq bo'ladi. Ha. Voy, dadasi, ha shunaqa deysiz-ku, men haligi hali qizimizning kam ko'slari ko'pda, ularni olganim yo'q. Endi olasan. Hammasini olasan. O'sha kam ko'slarning to'g'rilaysan. Endi jang unaqa katta dabdabozlik qilmasdan eng zarur kerakli narsalarni olsang bo'ldi. Eng asosiysi ikkita quda axil inoq bo'lib to'yni shu haligi kam suqimgina qilib chiroyli qilib o'tkazsak bo'ldi. Bolalarimiz baxtli bo'lsa bo'ldi-da. To'g'rimi? Ha, bu ham yaxshi fikr dada. Siz nima deysiz shu dadajonim? Lekin sen qizimiz bilan bir gaplashib ko'r. Bir surasin, surishtirsin. U ya mana dugonalari bor, o'rtoqlari bor. Ayni sen ham surishtirishni boplaysan endi. Hop, hop, hop dadasi. Bo'lmi? Hop. Hicham tushunmayman, nimaga kerak ekan shu narsalar? Sen rozi, men rozi. Mayli, zaksga hujjat topshirish uchunsa bo'ladi. Lekin tibbiy tekshiruvdan o'tish nimaga kerak? Yarim kunim shu yerda o'tib ketdi. Buncha besabrsiz, Umid aka. Axir tahlillarni test topshirdik-ku. Natijalar hozir chiqsin, birga ketamiz. Hozir hamma oilalar turmush qurish uchun tibbiy ko'rikdan o'tishadi. Bu o'zimiz uchun foydali. Ey. Keyin ba'zilarining qon guruhlari ham to'g'ri kelmasligi mumkin deb eshitganman. A unda bizda ham shunaqa chiqsa-chi? Yo'q. Menimcha bu yaqin qarindoshlarning o'rtasida ko'proq uchrab turadi. Ha, unda yaxshi. Unda yaxshi. Qachon chiqar ekan endi?
Bilmadım, çıkıp kalsa kere. Saidov kim? Hazır. Siz ne şifakar çağırır? Yaş, sen oturup dur, hazır kırıp çıkana. Çıktınız mı? Malika, sen... Uyga ketaver, men o'zim kechirib o'taman. Ha, tahlillar qani? Tahlillar hali chiqmabdi. Hamshira adashibdi. Bizniki kechiroq chiqar ekan. Sen uyga ketavergin, men o'zim boraman. Hali kechiroq qo'ng'iroq qilaman. Birga ketmaysizmi? Yo, sen aytganini qil, uyga boraver. Keyin qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, mayli. Xo'p. Alo, selamun aleyküm dede. Qayerdasiz? Men poliklinikadaman. Tezroq yetib keling. Ha, tezroq yetib keling. Men qaray. Hujjatlarni boshqacha qilib o'zgartirish iloji bormi? Buranda bir yo'li bormi? Nimalar deyapsiz? Axir o'g'ringizda OIDS kasalligi borligi shundoq tahlil natijalaridan ko'rinib turibdi-ku mana. Bu bola. Maraz. O'zingizni bosing. Demak, boshqa iloji yo'q deng. Iloji yo'q. Menga qarang, hozir sizga yo'llanma yozib beraman. Qaytadan analiz topshirib ko'rish kerak bo'ladi. Tushunarlimi? O'lim bu kasalni hech kim bilish kerak emas. Eshityapsizmi hech kim? Boshingiz bilan javob berasiz. Oktamjon, aşı biraz otursayım bolardı. Xudo xolasa, hali o'tiradigan joyimiz. Hali vaqtlik-ku. Nasib, xudo xolasa. Qosimjon aka mehmondorchilik uchun rahmat. Ha, sog'. Xudo xolasa, hali yana kelamiz. Dadamni agar shoshilinch operatsiyalar bo'lmaganda o'zlari kelib shu yerda bosh bo'lardilar. Operatsiyalar chiqib qoldi-da. Shuning uchun uzr so'rardilar. Xudo xolasa, to'ylarda albatta keladilar. Ha, albatta, albatta. Daday bilan biz 1000 yilga qadirdonmiz. Bilaman, bilaman. Oo, yaxshi kunlarni ko'rdik, yomon kunlarni ko'rdik. Bilaman, bilaman. Endi eski qadirdonmizda. Bilaman. Bilasanmi, men nima niyat qilgan edim? Shu dadang kelsa, yonimda tursa, ha, qudalarim kelsa, ularni bir chiroyli qilib kutib olsak. Shu kunlarga ham xudo xolasa yetadi. Yetamiz. Hammayli. Endi Qosimjon aka, birov-birovdan gina qudrat qiladigan zamon emas. Shuning uchun 1000 bor uzr. Bu quda, quda deyapsiz-u bu. Qudalaringiz kim o'zi? Yo, shaharning eng oldi odamlari. Taglik, tuglik, kuyovam zo'r, yaxshi yigit. Qudalarimni ko'rmabsan. Bir pas o'tirsang, qudalarim kelardi, tanishtirib qo'yardi. Assalomu alaykum. Mana kelib qolishdi. Mana. Mana. Yaxshimisiz quda? Salomatmisiz? Ha, kuyov bola, qalay ishlar? Salomatlik yaxshimi? Qosimjon aka, gulday qizingizni shularga berib hayotini barbod qilmoqchimisiz? Bola, o'ylab gapiryapsanmi? Noinsoflar, noinsoflar. Vijdon degan narsa yo'q ularda. Qizimni umri xazon bo'lardi ya. Qanday qilib, qanday qilib, qanday qilib odam bunchalik ham pastkashlikka borishi mumkinmi? Spit, bolasi spit bo'la turib bizga aytmagan, yashirgan.
Xudoyma, ey xudoyma, qanday qilib shuni hammasini bila turib, sog'lom odamni umrini badnom qilmoqchi bo'ldi ya bular, ha? Ablaqlar, nonkurlar. Bungacha da bo'lmaydi. Bungacha da bo'lmaydi. Ko'p kunmaydi desa, uy, men yashayap to'ydan oldim bilib qoldik. Agar to'ydan keyin bilganimizda nima bo'lardi? Bolamizning ahvoli nima bo'lardi? Shuni o'ylayapsizmi? Bo'ldi. Ertaga yo'q, hamma qarindoshlarga xabar ber. Xo'p, hech qanaqa to'y ham bo'lmaydi, hech qanaqa potaqa ham bo'lmaydi. Xo'p dedi, xo'p. Malikaga ham ayt. Qaytib ikkinchi u bolani yuzini ham ko'rmasin. Xo'p, xo'p dedi. Podaringa lanatlar. Yaxshiyam erta bilib qolganimiz. Yaxshiyam erta bilib qolganimiz. Onasi bo'ldi, bo'ldi. O'zingni ehtiyot qil. Bechora qizimga nima bo'lardi? To'ydan keyin bilganimizda nima bo'lardi? Nima bo'lardi dadasi? Nomardlar, nomardlar. Qayerda xato qildim? Qaysi gunohlarim uchun bunday bo'ldi? O'g'lim bor. Merosxo'rim bor. Naslimni davom ettiradigan polvonim bor deb orzu havas bilan o'g'il o'stirdim. Taqdirni qaraya. Tilab olgan yakka yagona o'g'lim narkoman. Yana uni ustiga o'yitizga chalingan o'yitizga. Bolamdan ayrilib qolsam qanday chidayman? Qanday chidayman? Voy, shu dardga men chalinsam bo'lmasmidi, bolajonim? Onasi, o'zingni bos. O'zingni qo'lga ol. Qancha shifokor bo'lsa, shuncha shifokorga olib boraman. Butun boyligimiz sarf qilib bo'lsa ham, o'g'limni oyoqqa turg'azib tuzataman. Lekin qandaydir bir iloji bo'lishi kerak-ku. Yo'li bo'lishi kerak, axir. Hammasiga men aybdorman. Men aybdorman, dadasi. Men aybdorman. Birovlardan kam bo'lmasin deb qo'llariga jaraq-jaraq pul tutqazdim. Og'zidan chiqqanini muhayyo qildim. Xato qilsa hammasini sizdan yashirib keldim. Yashirib keldim. Ko'rib bila turib yashirib keldim. Ko'rib bila turib yashirib keldim. Hammasiga men aybdorman. Men aybdorman, dadasi. Men o'zim aybdorman. Men o'ldiring. Men rasva qildim bolani. O'zing kechir. Xudoyim. O'zing kechir gunohlarim. Yaxshiyam o'sha paytda dadam toqqa borishga ruxsat bermagan ekanlar. Agar hammasi hal bo'ldi deb borganimda boshimga ne balolarni sotib olgan bo'larkanman.
Ondan da ko'ra el yurt oldida sharmanda sharmisor bo'lgan bo'lardim. Ey Xudo, o'zingga shukr. Asraganingga shukr.